Voy voy. Urma. Kichkina. Voy voy. U umuman tushunmoqchi emasmi o'zi? Voy, молодец, bola tushunmoqchi emas, Sakrashmoqchi. Просто tushunmoqchi emas, просто. Yo'q, hammaga salom, obunachilar, sizlar bilan man yana o'sha Soyk va Soyk emas. Yo'q, hammaga salom, obunachilar, sizlar bilan man Zenzo va bugungi videoda Manigaz negr bilan birgalikda Adim blokda yashab qolishimiz kerak. Adim blokda gapirib qo'y obunachilarga. Yo'q, musulmonchilar, sizlar bilan men Manigaz obunachi. Nima sani? Hay. Ye? Necha marta tushiradi bu? Qanaqasiga tushib ketdi? Tushmadi. O'ldiraverma, qiz kim bu? Qoch. Mayli, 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 mayli. Yo'q, yo'q, bu Tovuq. Tovuqqa himoya qilish kerak lekin. Go. Yaxshi. Ye? Qanaqasiga tushib ketdi? Tovuq ham, uy, mol, yo'q, tovuq. Yo'q. Uchib tushib ketib qoldi. Uchga o't. Uchish bilsang tepaga chiq. Bum. Так. Yaxshi, верстак, и верстак mana bu yerga qo'yamiz bolalar. Oppa, Tezroq normal. paydo bo'lsa bo'larmidi, hani? Так, bola, bu modlarni Telegram kanalimda bor, bemalol olishinglar mumkin. И всё. Mana Telegram. Manigaz ham Telegram kanali bor. Lekin Adim blok tashlamayman. Tashlamaydi, просто. Mana bunaqa animatsiya modlari bor. Akam bu yo'q. Так. Go, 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 go. Ё-моё, mana sinishini. Yo, bas. Voy. Mani yordami bilan o'tdingiz. Voy. Yer kattalashdi, endi hayvonlar paydo bo'ldi, paydo bo'ldi. Yaxshi, yaxshi. U bolasi ham keldi, mana bola, ona bola. Bu yer katta qilsak bo'ladi, bola. Так, Voy, mana sigirlar yomon ko'payib ketdi bolalar. Hayvonlar. Qo'y beringlar, qo'y. Boyoq bu qo'y keluvdi boshida, lekin Oltita qo'y. Tushib ketdi. Oltita. De, oltita. Nimaga mana buni qo'yding? Buni ovqat qilib yeymiz-ku. Yutishga? Qoch, ey. O'zimga yotdim sani. Qoch, tush. Tushib ket unda o'lgim yotgan. Iye, nimaga Cho'chqa Wi-Fi qayerda? ishlamayapti? Wi-Fi ishlamaydi. Mana o'ta turishimiz kerak Wi-Fi ishlash uchun. Endi, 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 endi yaxshi ishladi. Wi-Fi nimagadir qotdi, ey. Voy, tovuq, voy, mol ekani bu Qismi tovuq. bo'ladimi, qismi Да. bo'lmaymi? Qism bo'ladi albatta. Ikkinchi qismi kutib qolinglar. Agar shu video taxminan 10 ta like yig'sa, ikkinchi qism chiqadi. 10 ta like yig'masa, Boshqa video olamiz bo'ldi. Давай. Like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Yangi kanal, o'shaning uchun поддержка qilasizlar degan umiddaman. Qanday yerda chiqadi bo'ldi. Voy, mollar ko'payib ketganini, yo'q, просто yerni aniq katta qilish kerak bor-u. Mana bu mollar tushib ketsa keyin nima qilamiz? Bizning nima umidimiz-ku bular. Keyin oxirlarda bilasanmi, ovqat bermaydi. Hayvonlar bermaydi, mana gaz ko'paytirmasak. Так, так. Voy, yo, what's up? В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания. Streamda qiziq emas bo'lsa kerak, ya, bir blok, a? O'zi keyingi streamda bir blok tushuniladi degandi. Ha, shu ishlamay qoldi-da boya. Soy kanaliga va Manigas kanaliga obuna bo'ling. Да. И shu Zenzo kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Unda shunaqa kontentlar chiqadiki. Да, to'g'ri. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Bunga nima deyman? To'g'ri. Bormi? Yana bir, bir. Mana bu so'rga. Mana daraxtga ekib qo'yish kerak, oxirlashib beradi. Yaxshi. Yaxshi bo'ladi, nima bo'ladi? U nima chiqdi? Kerak lekin, o'ylamiz desak. Yerga qarshi etasiz. Yo'q, chiqdi zo'rg'a. Yo'q. O'zing olsin, o'zing olsin. Так, вам мне yana давай. Go. Biz o'rsan. Kerak menga. Man bitta quraman. Opa, yaxshi. Uy, uy, daraxt ko'pligini qancha kerak? Daraxtda problema yo'q. Tashlaymi, bro? Toy qo'yib tashlayman, yeri katta qilaman. Go. Ketdi, narigi tomonga go, ketdi. Ey, yer, nima chiqadi? Da, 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 da. Opa, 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 opa. Yaxshi. Shu. Ha? Mana bu animatsiya bak bo'ldi. Mana bu qo'yish qiyin bo'ldi. Bak bu. Mana tez yurib qo'yish bak bo'ldi. Voy, bit bas, bit bas. Да, keyin. Yo, vu, nima bak bo'ldi? Mana animatsiya qo'yish, blok qo'yish, mana yurib blok qo'yish. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, buni ishlayveramiz. Va asabi bu, tushishim qara. Daraxt o'sdi. Daraxt o'sdi. Manimcha yo'l qilamiz. Ikkalasi ham o'sib qolibdi, прикинь. Yes, o'stirib chiqyapsiz. Tezda daraxt olaylik. Yo'l yo'q qo'yarkan, daraxt bilan. Lekin biz Manimcha uy quryapsizmi? Uy qurmoqchi bo'ldim o'sha yerga. Lekin bir blokdan uzoqroqqa qurish kerak, manigaz. Molni kirgizmaslik kerak-da. Molni yurib to'g'ri. Xalaq beradi, molni. Zabor qilaveraymi? Tosh chiqmadimi hali? Yo'q. Ikkinchi o'ringa o'tish kerak dedi tezroq. Ikkita sandiq chiqdi deydi. Так, video yonmagan ekan, zo'r. Yonganmi o'zi video? Yongan, nimaga problem yo'q, qo'ssani. Endi jahlim chiqyapti-da. Ha? Ha deydi bola. Ha? Deyman. Ikkita qo'y yaxshi. Qamab qo'yish kerak. Ham to'singa olib qo'ydi. Men qo'ylar ham. Nimaga yashayotgan ekanman? Yashashdan no, mono nima ekan shekilli. Katta bo'lyapti-yu, quyosh yorug' bo'lmaganiga nima bu? Zombilar paydo bo'ladi-da. Shuni aytyapman. Zabor qurish kerak endi, zabor. Yo, WhatsApp. Zabor qilish kerak, bro. Men hozir quraman. Ey? Hey. Ya. Ko'rindi. Voy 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 voy. Ichim og'rib qoldi. Nimaga qarayapsiz? Shunaqa degan shekilli. Siz. Mamtekelar, qo'ychalarim, molchalarim kiringlar botga. Voy, tushib ketay dedim shu an. Doy, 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 hammasi kirgiz. Itar, itar. Kir, kir. Qara, eshik, qani eshik? Mana. Bo'ldi. Tovuqni tovuq o'ldirib yuboramiz. O'ldirma. Hozircha o'ldirmay tur. Menda urug'i bor uni olib keladigan. Ha, yo'q ekan. Endi tushadi, turaversin, yuraversin hozircha. Uy, bomba katta bo'lyapti o'zi ham, ey. Da, shuda uy. Nima uy bunaqa katta bo'lishi shart emas. Uy katta bo'lsin, nimasini yeymiz. Bola bu, xudo xolasa, nechta ham qism bo'ladi. Agar like просто bomba bo'lsa. Yo'q, 11-qism bo'ladi xohlasa, ey. Shu man blokka. Yaxshi. Cho'chqa tushdi, cho'chqa harom, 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 harom. Harom. O'ldir, o'ldir. Tush, tushib ket. Uni olib tashlagan Marigas baribir yemaydi-yu. Mol tushdi yana, mol, yana mol. Olib kir mana buni ham, molni ham. Sal kattaroq qilish kerak edi. Fermani Marigas. Keyingi videolarda katta kattalashtirib tashlaymiz. Yo'q, quyma. Kerak emas bularga suv. Qara, ketdi. Va men uyda tuxum qo'yibdi уже bular. Voy, bulutga chiqib ketdi bular. Kir. Kirlaring. Kir. Tez, siqilishma, ushlab tur, Manigas. Kir. Bo'ldi, yopdim. O, menga to'p ochar. Menga ko'paytir. Qo'yni ko'paytir shu. Qara. Ovli, o bolasi. Qoch. Kamerani to'sib. Voy, farzandli bo'lganingiz bilan tabriklaymiz, qo'y ota, qo'y ona. Qaysi biri onasi, qaysi biri otasigini bilmaymiz. Mol lekin vaqtni ko'p ko'paytirish shart emas. Buzil. Voy, yangilanish. Ke, manikas. Bedrock. Endi yangilanish nima, tosh tushadi endi, tosh tushadi, qara. Yaxshi toshga o'tamiz endi. Voy, Xudoga shukr. Uyni keyingi qismida qilamiz. Hozir fermani kattalashtiramiz shu qismda. Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi, 2 1 0. Bo'ldi. U ko'mir bittada. Qoch, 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 qoch. Qoch deyishini. Qochtir, man olay. Voy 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 voy. Yerni katta qilish kerak. Ko'z. Yo, tosh, tosh, birinchi toshimiz. Yo. Ko'z. Zombies. Zombies. Sizlar ham chiqadigan bo'ldi. Короче, akam bilan birga bir qo'yib beraman. Voy. Bu yerda kadrni ko'rsanglar mazza qilasizlar. Go, go. Akam men bilan birga bir. Temir, voy, tu jinni. Tosh ikkita berildi-yu, qanaqa temirni olamiz? Mana egas, birinchi temirni u volqinlaringda otdi-yu, senda temir tosh yo'qmi? Yo'q. Birinchi temirni u volqinlaringda otdi-yu, bu ataylab. O'zi shunaqa edi-ya, u volqinlaring derdi-ya. E, unaqa qilma, ya jinni. E, qoch, uni ol. Nima? Firma bo'ladi-yu bu yerda. Yo'q, unaqa katta firma. Ol buni, ataylab firma uchun qildim buni. Daraxt ekib. Mayli, chekkasida daraxt tursa turar. Daraxtlar u bor bo'lyapti, tushib ketyapti. E, farqi yo'q. Beriladi keyin. Keyin toshdan muammo yo'q-da. E, nima yer har bitta narsasi ham nima qadrli deb olni. Undan ko'ra mana bunaqa qilaylik. Keyin qismlarda yer tiqilib ketsa, keyingi qismlarda. Mana bu. Deb ketsak, ho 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 ho. Unaqa qo'rqitma odamni. Yo, nima nima sotuvchilar kelibdi-yu. Ha? Sotuvchilar kelibdi-yu. Qanaqa sotuvchi? Qarab. Ha, qishloq sotuvchi. Yo'q, qishloq sotuvchini qamaymizmi? Kerakmi, kerak emasmi? Suv sotarmikin, qarachi? Tushib ketdi. Voy. Voy bechora. Biz u uchun bu biz uchun juda ham qattiq harakat qilgan edi. Nima mani urasan? Yana bitta ursang lekin qo'lingni sindiraman. Og'zingni sindiraman. Tishingni sindiraman de. Да. Nimaga kechasi tushmadi mana? Mana bir blok tugadi. Qanaqasiga tugaydi? Tugadi mana. E, bak bo'lyapti mana gaz. Bormi, yo'qmi? Bor-ku. Bormi? Qatta mana bu yerda-ku. Mana bu edi. Mana yo'q. Yo'q. Keyin bo'lsa. Bak bo'lyapti, bitta kirib chiqaylik. A, mana bu ekan. Mana mana bu yerga belgi qo'ydim, короче. Ya, belgi qo'yib qo'yishi. Belgi qo'yib qo'ymasak bo'lmaskan. Qochib turing. Nahotki yo'q bo'lib qolgan bo'lsa deb qo'yamiz. Mana. Ikkita qovoq o'rtasida sandiqqa mamutga qo'yaylik bu uchun. Mana o'rtasida. Ya, to'g'ri, to'g'ri. Shuncha. Mana qo'rqib ketdi. Tugatmi? Shuncha endi chiqmaydimi ey deyapti. Mana gaz bittasi aytaymi, ovozing umuman eshitilmayapti. Maza, ya. Yana video tugaydimi deb qo'ydim, bro. Voy, endi ovozing eshityapti. Qoyil, qoyil. Ko'z tegmasin. Tupay, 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 tupay. Yaxshi, yaxshi. Daraxt olaylik tezroq. Daraxt qazib ol, mana gaz. Daraxt qazib olaymi? E, qazib ol. Mana, ma. Bor, ma. Tosh top bor. Ol. O'zimda yo'q edi. Berdim, berdim, olding. O, rahmat, bro. Endi mana bitta baqirib gapiraman, yotgim kelib ketdi. Xullas, olma. 5ta bo'ldi, bro. Yo'q, mana просто. Kanalga obuna bo'lib, like bosib ketish esdan chiqmasin. Da. Akam kanali va nima deydi? Telegram kanali bor ekan. Telegram kanaliga obuna bo'lib, mana ссылка Manigas modus desanglar, mani akam kam mod tashlaydi, man ko'p mod tashlayman. Shuning uchun men kelaveringlar. Wow. Qirsillash ish bo'lmadi ukam. Yo'q, bu ketdi. Hozir man fakel qo'yib chiqmasam, hozir ko'plab paydo bo'lishi boshlaydi. Bunlar ko'payib ketdi yo'q. Yaxshi. Qochib tur, qochib tur. Hoppa, yaxshi. Fakel bor Bo'ldi yasab. 2 yildan keyin chiqqan. Buzishing ham yo'q. O'rgimchak. O'ldir. Spawner quramiz keyin, ha, bolalar. Keyingi 4-5 qismlarda. Yana. Hop. Bo'ladi. Yo'q, egizak keldi. Hasan Husan ekan. Bo'lmasa kerak. Bo'lmasa-chi? Bo'lmasa bo'lmadi hozir. Hozir ko'raman. Bittada ko'paytirib bo'lmaydi, adashmasam ko'ramiz hozir. U yurakchalari bilan sandiq. U ovqat. Yo'q, просто. Ovqat menda вообще ko'p. Mana qara. Pechka qandaydir. Bomba narsa bo'ldi. Mana qandaydir pechka berildi. Nega yurak ketmayapti maniga? Ha, endi ketdi, endi ketdi. Musor. Sal yomon. Tushib ketdi, молодец. Вообще мусор narsalar tashlab berdi. Sal yomon. Tushib ketdi, tushib ketdi. Uy, maniga. Yaxshi. Endi bo'ri o'xshadi. Endi забор qilavering. Verstay. Maniga yer bormi? Yerdan tasha, yerdan Lekin tasha. zo'r bo'libdi. Yerdan tasha. Yerda yo'q. Yer yo'q. Nima qilamiz? Oh my, tushib ketadi. Qilamiz, qilamiz. Yo. Забор da 60 ta. Endi qo'y. Tugadi. Yer ham. Yana nima 10 tami yer bo'lganda yetardi bu. Voy, молодец. Bitta lamani bu yerda boqamiz. Отдельно, отдельно. Так. Oh my, oh my. Yaxshi. E, boya ter beriluvdi, mana o'sha terni kiyib olaylik. Да, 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 да. Sen Yo, красавчик bo'lib qoldim, bola. Va o'zi красавчик edim, bu ishton bilan вообще красавчик bo'lib qoldim. Man man man. Dedim. Вот. Так, нормальный bo'ldi, давай. Like bosamiz kanalga obuna bo'lamiz, bola, like bosinglar. Nimaga like bosmayapsizlar hali? Voy, ko'p забор yasaverman ne bor. Uy, mol tushdi. Oldin endi 52 ta bo'ldi забор. Ha. 52 ta qo'ydi. Ay, yur, yursang yur endi, yo'q, yo'q. Xalaqit bermasdan. Molni haydaymi? Да, hayda bor. Ichkariga kirgiz. Kirgizmay qo'ya qol, hozir уже katta qilamiz. Yer bormi, yerdan tasha. Yer yo'q. Taxtadan qo'ramizmi? Ye, o'zi yoq kirib ketdi. Biladi, Qo'yamiz. biladi-da, biladi, biladi. Va yana tushib ketdi. Desam tushib ketmabdi. Yo'q, qo'ya qolay. E, tosh nima, daraxt bilanmi, tosh bilanmi? Daraxt bilan. O'tin, o'tin. Hech narsa qilmaydi. Mayli, mayli, qilib. Kechasi qilmas rostdan nima? Aniqmi? Baribir mana bu loyni yemaydi. Yerishib turamiz. Yo, what's up? Shunday yurgan. Man buzam, biz chiqaman hozir. Bo'ldi. Qochib turlaring. Buzing, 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 buzing. Ey, mana bu yig'ib turinglar. Bularni. Man lavalarda один joy yoqmoqchiman. Man Kellar. Ke, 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 Yo'q, hamma ke. hammasi ketdi. Voy, ke, ke. Go, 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 manikiz, go. Mana bular ham borgisi kelib ketdi. Zombi spawn bo'ldi o'tdi. Ikkita. Bitga, bitga, Kelyapti oldinga. Bitga, bitga. Voy, voy, voy. Nima bo'lyapti? Yegilaring kelyapti. Beraymi? Beramiz, beramiz. Bo'ldi, bo'ldi, beramiz. Yo, urib olishdi, yo'qmi, yo'q. Va. Zombi o'ldi. Ko'payishlaring. Ko'payishlaring, vau. Ko'pay. Ko'pay yana. Unaqa Tushib ketdim. Qarang, hozir chiqib ketadi mollar. Zombies, zombies. Yo'q. Tez-tez yopish kerak, hozir yopaman. Sandga chaqirib turing ularni. Ke, ke bolachik, bolakay, ke. Ke lan, ke, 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 ke. Yana yeysanlarmi? Ke. Ke, aylanib ketay, ke. Ya kim yeydi? E, sening do'sting yo'q ekan, qanaqa ko'paytiramiz sani jinni senga bermaymiz. Так, mollarni yana ko'paytiraveramiz, mollarning ko'pi yo'q. Tars. Ko'paylaring. Yeymanmi? Bular yemas ekan. Bu yeydi, bu yeydi, yana kimdir yeydimi yana? Bo'ldi, och qolaversin. Chiqaravering. Ammo bu tuyalar ham ko'payadimi, manigas? Ko'payar ekan, ko'payar ekan, ko'paytiraymi? Ko'paytiring. Ko'paytirish ja shart emasmi? E, bularga ham eshik qilingmi? E, nimaga tovuq? Kerak emas. Ko'payar? Tovuq ikkalasi shu yerda, bular shu yerda. Ha, bu ko'paymas ekan, ko'paymas ekan, manigas. Yedimi? Yo'q bo'lmasin. Bular otga o'xshab ko'paydi-yu. Ko'paymas ekan bu. Mana bu eshik turibdi, bro. Tovimni haydang. Tovuq chiqaman u. Ishlar zo'r bo'lgan manigas. Yo'q, zombies. Zo'r. Yo'q, men ko'rmayapman kecha san o'lib ketaman. Yo'q, zombi tomonidan so'yib o'ldirildi deb chiqadi, lekin sharmanda. So'yib deydi hamma. Streamdagidek, a? Bitta nima suv kerakmidi? E, suving bormi manigas? Ber, kel. Mana ke. Bos, qatga qilamiz, o'zi shu yerga qilamiz. Bunaqa 1, 2, 3. Bos, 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 bos. Tosh, tosh, mana tosh. Dur. Hozir suvni ko'paytiramiz. Manda ham bor ekan, och. Hozir tushdi sandiqdan. Hoppa, hoppa. Hoppa. Manga ber, manga ber. Tashlaganman uni. Ha, tashlaganmisan? E, lava tushibdi manga. Aka, nimaga problema qo'ysan? E, вот. Tuganmas nima? Qanaqa tugamas? Toshmi? Hozir kerak emas u. Uyni qurishga kerak bo'ladi. Xavfli narsalarni botga qo'y. Bo'lsa shutga qo'yib qo'yish kerak, sandiqlarni. Xavfli narsalarni shutga qo'yamiz. Так, uyni qanaqa quramiz hozir qara. O'chiramiz videoni. Bo'ldi. Так, xullas bo'ldi, xuddi shunaqa narsa qurdik, video tugadi. Mana shunaqa narsa. Mana tanishtirib chiqsak, mana bu blok, mana sandiqlarda, xullas mana bunaqa, mana bu narsalar pishadi, mana bu sandiqda Yemlarni bering, yemni. Bitta problemachalar bor, так hozir. И mana bu yerda nima hayvonlar, и mana bu yerda lama qishloqligi o'lib ketdi, bechora, mayli bo'laveradi. Hayot o'zi shunaqa. Ну, video tugadi, hammaga xayr bo'ladi. Sizlar bilan men yana o'sha Zoik bo'ldi va Manigas. Manigas xayrlashib ketdi. Hamma xayr bo'ldi. Tugadi. Tugadi.